Assalomu alaykum, dunyo oshxonasi kanaliga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga ikkita tuxumdan miksersiz, osongina, yumshoqqina, mazali tort tayyorlanishini ko'rsatib beraman. Ishimizni boshlaymiz. Birinchi bo'lib 300 mg qatig'imizni to'g'ri ichiga solamiz. Mana bu ishlatayotgan idishim 100 mg idish. Bunga endi bir choy qoshiq to'la chang soda solamiz. Yaxshilab aralashtirib, ikkita tuxumimizni solamiz. Yana aralashtirib olamiz. Mana endi bunga shakarimizni solamiz. 300 gram shakar solinadi. Buni ham aralashtirib olib, yog' solamiz. 100 mg yog' solamiz. Aralashtirib, endi kakaoyimizni solamiz, elidan o'tkazib. 3 osh qoshiq to'la-to'la kakao soldim. Ichini mumkin chang suvdan hidi kelib qolmaydimi deb. Agar kakao ila kam bo'lib qolsa yoki sifatsiz kakao bo'lsa, shokolad hidi kelib turmaydigan, balki o'shanda kelib qolishi mumkin chang suvdan hidi. Lekin kelmaydi, chunki qatiqiga qo'shib yubordik sodani. Kakaodan keyin unimizni yarmini solamiz va bir choy qoshiq razryq etil va 50 mg qaynoq suv solib aralashtiramiz. Yana bunga endi unni qolgan yarmini solamiz. Umumiy 240 gram un ishlatdim. 240 gram un masalan 200 mg li stakanda 2 stakan bo'ladi. Mana mash ko'rinishdagi xamir bo'lishi kerak. Qolipimizni yog'lab olamiz. Xohlasangiz teyga qog'oz sosinglar ham bo'ladi, osonroq ko'chadi, lekin men yog'lab oldim. Xamirimizni solamiz. Qizib turgan 180 darajada oldindan yaxshi qizib turgan duxovkani tepasini baravar yoqib pishirib olamiz. 35-40 daqiqada pishib chiqadi, lekin hammaning gazi har xil, ba'zi vaqtida o'zgarish bo'ladi. Pishib chiqqandan keyin mana buni qolipdan olamiz, sirasi. Nimamizni biskvitimizni mana qolipdan olib turib sovutib olamiz yoki tegi bukib qoladi. Buni endi sovigandan keyin chetlarini kesib olamiz. Chetini ustiga maydalab ishlatamiz. Ham mash xamirimizni teng ikkiga bo'lamiz o'rtasidan. Shu teng ikkiga bo'lganimizda ham osonroq bo'ladi. Chunki chetlari biroz qattiqroq, lekin o'rtalari rosa yumshoq. Kremini tayyorlashni boshlaymiz. Buning uchun 150 g xona haroratida yumshagan sariyoni oppoq bo'lguncha mikser qilib olamiz va 250 gramcha malako solib 2 osh qoshiq vareniy sug'unka ham sovordim. Bu ham xohishga bog'liq. Kremimiz tayyor. Mana endi buni tortimizni orasiga surib, ustini yopib, yana ustilariga ham hamma joyiga surib olamiz. Kremimizni bir tekis qilib hamma joyiga surib bo'lgandan keyin ustiga ham boya nima olib qo'ygan, chetidan kesib olib qo'ygan nimamizni blenderda maydalab, mana atroflariga sepib chiqdim. Xohlasangiz polni hamma yog'iga sepib borasizlar, hammani xohishiga bog'liq bezatish. Lekin men faqatgina chetlariga mash krushkasidan sepdim va eng o'rtasiga maydalangan yer yong'oqni sepdim va shokolad qirg'ichdan o'tkazdim. O'zi orasiga ham nima yer yong'oq sep boraman. Ba'zida bu safar negadir esimdan chiqibdi. Yer yong'oq sepilsa, mana shunaqa maydalangan yer yong'oq rosa ham mazali bo'ladi. Ustilariga bo'lsa mana shokolad qirg'ichdan o'tkazdim. Xohishingizga ko'ra bezatasizlar. Rosa ham mazali, yumshoqqina tort bo'ladi. Tayyor bo'lgandan keyin 1-2 soat nima qilib qo'ysanglar, xona haroratida dam oldirsanglar, mazasi mazasiga o'tib, mazali bo'ladi yanada. Kesilishlardan ham menimcha bilinmoqda deb o'ylayman. Rosa yumshoq bo'lib chiqqan. Mazali bo'ladi, ham tez tayyor bo'ladi. Uni tayyorlanishi ham qiyin emas, ayniqsa shoshib turgan vaqtlaringizda tezgina nima qilib tayyorlab olsanglar bo'ladi.
Videomizam o'z nihoyasiga yetdi. Hammanglarga e'tiboringiz uchun rahmat.